O'rtoqlar, перегон tushdi. Перегон eng qiziq joyini aytaymi? Labo ekan, boru. Labo haydayotganmiz. Hayotimda birinchi marta Labo haydashim bo'ladi. Endi Xudo xohlasa, клиент telefon qiluvdi, samolyot ham haydab yuboramiz dedik. Xudo xohlasa. Kuzatinglar. Laboni haydaymiz, aka, dedilar. Laboni haydaymiz, Xudo xohlasa. Ha, aka, o'zimizga o'xshagan jaydari aka keldi. Labuchilar подарка emas. E, gap yo'q, aka. Ha, братан, ketdilar, Xudo xohlasa. Xo'p, 121 ming bo'lgan ekan. Haqiqatdan labochi, damaschilar, gap yo'q, респект. 500 ming berib yubordilar. Gap yo'q lekin, borim. Мужик. Nima deb o'ylaysizlar? Labo kutuvmi deylar deydi, shunaqa pul berish. Man kutmagan edim o'g'il bolaga. Hop, лайк, подписка hamda kommentariyada o'z fikringlarni qoldiringlar. Kim shunaqa mashina haydagan? Undan tashqari, aka ukalar, реально bor, gap yo'q.